Avvalambor assalomu alaykum, qadrli Diyorjon Ochilov YouTube kanalining ashaddiy muxlislari hamda aziz yurtdoshlar, hurmatli obunachilar, bizni bugungi videoyimiz mana shunday legendarni mototsikllarga qiziqadigan, legendarni mototsikllarni ishqibozlari bo'lgan akalarimiz uchun bo'ladi videomiz. Nasibsa videolarimiz boshlanishdan oldin bitta-bitta layklarni bosamiz va podpisatsiya tugmasini bosib qo'yib, videolarni ko'rishda davom etaveramiz akalar. Akalar, mana shu mototsikllar sotiladi. Bular hammasi bir joyda ekan. Hammasi bitta usta akamizning qo'lidan chiqqan. Nasibsa yurishlari, turishlariga gap yo'q. Bu yerda ko'rib tursizlar, mana Xitoylik fani, Rossiya mototsikllaridan bor, Minsk, Vostok va Planeta mototsikllar bor akalar. Akamizda assortiment ko'p ekan, nasibsa hammasi sotiladigan mana shu mototsikllarni ko'rishingiz mumkin. Narxlarni aytib o'tirmaymiz. Telefon raqamlarini shunda qoldiramiz. O'zlaringiz shuni aloqachi ko'rasizlar. Nasib bo'lsa mana Diyorjon ochilib YouTube kanaldan keldik desalaringiz, akamiz ham to'g'ri tushunib, nasib bo'lsa chiroyli narxlarda qilib beradi akamiz. Mana Planeta 4 mototsikli ham bor akalar, Planeta 5 ni egari qo'yilgan bunga bagi bilan. Mana Minsk mototsiklimiz ham bor. Hurmatli obunachilar, Minsk va Vostok mototsikllarni mingan akalarimiz yaxshi biladi. Rasxati juda kam, ekonomishni desa ham bo'ladi. Mana ko'rishingiz mumkin Planeta mototsiklimizni tilichkasi ham bor akalar, hattoki arabachasi ham. Mana bemalol yuklaringizni ortib, og'ir og'ir yuklaringizni ortib, tegirmonlariga shunaqa bozorlardan mayda chuydalarni olib kelsangiz bo'ladi. Xullas, bu mototsiklni olish kerak, hammasini bitta bitta qiziqadiganlar mototsiklarni olish kerak, minish kerak, nasibda soqqani qilish kerak va ko'chani legendasi bo'lib yurish kerak akalar. Akalar, mana shu raqamlarga aloqachi ko'rasizlar, akamiz nasibda chiroyli narxlarda kelishtirib beradi. Narxlarni o'zlaringiz so'raysizlar, mana telefon raqamlarini qoldirib o'tayapmiz. Nasibsa kelishtirib aytadi akamiz. Nasibsa arzon-arzon mototsikllar olishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, mototsikllarning soni cheklangan, faqat shoshilingizlar, mana shu mototsikllar olish niyatida bo'lganlar bitta-bitta layklarni bosib, kanalimizga podpisatsiya tugmasini bosishni ham unutmangizlar. Diyorjon Ochilov YouTube kanaldan aslo uzoqlashmangizlar. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Sizlar bilan Diyorjon Ochilov bo'ldi.